Dasturimiz davom etadi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov 2022-yilda kitobxonlik, kutubxona sohasidagi xizmatlari va rag'batlari uchun yilning eng ma'naviyatli hokimi nominatsiyasida g'olib deb topildi. Batafsil hozirgi lavhamizda xabar beriladi. Qo'qon shahrida qadimdan ilmi urfon, san'at va madaniyat rivojlangan. Qo'qon adabiy muhitining shakllangani, oddiy fuqarolardan to amaldorlargacha adabiyot shaydosi bo'lganligi barchamizga ma'lum. Tarixiy an'analar davom ettirilib, bugungi kunda ham adabiyotga, kitobxonlikka alohida e'tibor qaratilmoqda. Aholining, xususan yoshlarning kitob mutolaasiga bo'lgan qiziqishlarini oshirish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan bir davrda Qo'qon shahrida kitobxonalar soni ortib borayotganligi tahsinga sazovor. O'tgan yilda katta xursand diklar bilan Amiri kutubxonasi foydalanishga topshirilgan edi. Yaqinda Shohruxobod ko'chasida shu kutubxonaning filiali tashkil etildi. Ochilish marosimida umumta'lim maktablari kutubxonalariga elektron adabiyotlar taqdim etildi. Amiri kutubxonasi va uning filiali moddiy texnik bazasini mustahkamlashda Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonovning hissasi alohida bo'ldi. Yangi filial ochilishida ham shahar hokimi Qo'qon shahar axborot kutubxona markazi fondini boyitish maqsadida 45 million so'mlik kitoblarni sovg'a sifatida taqdim etdi. Kitobxon shahar shiori ostida o'tkazilgan kitobxonlik ko'rik tanlovida 500 ga yaqin yoshlar ishtirok etdilar. Tanlovda o'zbek va jahon adabiyoti hamda fan darsliklari bo'yicha eng yuqori bilimlarga ega bo'lgan yoshlar test savollari yordamida aniqlandi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov tanlovda yuqori natijalarga erishgan 50 nafar yoshlar kitobxonlik targ'ibotida faollik ko'rsatgan ota-onalarni qimmatbaho sovg'alar va tashakkurnomalari bilan taqdirladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi Ahmad Farg'oniy nomidagi Axborot kutubxona markazi kitobxonlik haftaligi doirasida Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonovni kitobxonlik kutubxona sohasidagi xizmatlari va rag'batlari uchun yilning eng ma'naviyatli hokimi nominatsiyasi bo'yicha taqdirladi. Prezidentimiz tomonidan 5 ta muhim tashabbus ilgari surilgan bo'lib, 4-tasi yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil etishga yo'naltirilgan. Qolaversa, yurtboshimiz tomonidan aholi va yoshlar o'rtasida kitobxonlik muhitini rivojlantirishga qaratilgan qator qarorlar chiqarilgan bo'lib, ularning ijrosini ta'minlash har bir rahbarning burchidir degan fikrlarini ko'p bor aytadi Ma'rufjon Usmonov o'z chiqishlarida. Lavhamiz so'ngida yoshlar ma'naviyati va ularning taqdiriga befarq bo'lmagan rahbarlar yanada ko'payishiga tilak bildirib qolamiz.